assalomu alaykum qadrli do'stlar sizlar bilan niyozov javohir bugun qanday qilib windows 10 kompyuterida parol o'rnatishni o'rganamiz ya'ni shunaqa bir vaziyatlar bo'ladiki kompyuterda misol uchun ishlatayotganingizda ya'ni shu shunaqa vaziyatlar bo'ladiki bizni shaxsiy ma'lumotlarimizni boshqalar ko'rishini xohlamaymiz ya'ni o'sha bizni shaxsiy rasm bo'ladimi yoki klip yoki boshqa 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 ma'lumotlarni begonalar ko'rishini istamaymiz ayni shu paytda esa bizga nima yordam beradi bizga parol bu paytda juda qo'l keladi ya'ni biz parol o'rnatib qo'ysak bizni kompyuterimizni hech kim ocha olmaydi hech kim olmaydi hech kim ishlat olmaydi o'zimizdan boshqa demak buni qanday qilishni hozir ko'rsatib o'taman buning uchun nima qilamiz buning uchun mana bu yerda пустикьni bosamiz va mana bu yerda ko'rib turganingizdek parametr ikonkasi bor mana shunga bosamiz bosganimizda bu yerda mana bunaqa oyna ochiladi ya'ni parametr windows oynasi bu yerda biz уетный zapis bandini tanlaymiz va bu yerda параметр выход ya'ni kirish kısmına tanlaymiz. Kirishni sozlash. Bu yerda dabavit parol so'z ikonkasi ıı, bor, so'zi bor. Shunchaki shunga oddigina bosamiz va sozdat parol. Bu yerda bizga yangi parol o'rnatishimiz kerak kompyuterga. Hmm. Birincisi bu bir yerda novi parol, ikkinchisi viditi parol iş ras, ya'ni o'sha yani, boyagi mana misol uchun yangi parol qo'ysak Kutlu şunu ikkinchi bandida ham takrorlaymiz ya'ni boyagi новый yangi parolni mana paroli, bu yerga yana qaytadan yozamiz va podkastga подкаска для пароля bu bizga kerakli narsa чтобы o'sha qo'ygan parolimizni bizga eslatib turadigan darajada bo'lishi kerak bu podkastga parol ya'ni kompyuterda misol uchun bu hoziri yangi qo'ygan parolingizni keyinchalik esingizdan chiqib ketsa ikki uch marta xato terganingizdan keyin mana shu podkastga для парол oynasida paydo bo'ladi ya'ni menyuda paydo bo'ladi shu sababli bizga bir qaraganda mana shu parolni eslasib turadigan bo'lishi kerak misol uchun men aytaylik boshlang'ich ikkita harfini qo'yib qo'ydim ya'ni agar men keyinchalik esimdan chiqib ketadigan bo'lsa uchta xatodan keyin mana shu qirq ikki raqami chiqib qoladi oynaga demak men qanday parol qo'yganim darhol esimga tushadi demak bu yerdan parol qo'yib bo'lganingizdan keyin shunchaki далет knopkasini bosasiz va готовый qo'yasiz mana ko'rib turganingizdek bizda parol o'rnatildi endi biz bemalol xohlagan vaqtda kompyuterimizni yoqib o'sha qo'ygan parolimizni bemalol kiritib ishlatishimiz mumkin bizdan boshqa hech kim buni kompyuterda ishlata olmaydi sizlar bilan javohir e, niyozov bo'ldi savollaringiz bo'lsa bemalol kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin e, shunday qilib ko'rishguncha sog' bo'linglar